Assalomu alaykum aziz YouTube obunachilari, Do'stroy kanalini shaddiy kuzatib boruvchi aziz qadrdon do'stlar. Mana bugun yana bir yangi ish kunimizni boshlab oldik. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, katlavorlarimizni kavlatib oldik, podval qismini. Bu yerdan suv chiqib ketdi kavlaganimizdan keyin. Shuning uchun shebellarni solib, ustidan salapan yozib, keyin apalapkalarimizni tikayapmiz. Apalapkalarimizga qoziq qaqqanimiz yo'q. Nimaga desanglar, qoziqqa yana salapan teshib qo'yadi. Shuning uchun shebel solib, tagiga salapan qilib, armaturalarimizni to'qib, bo'lgan apalapkalarimizni tikib oldik. Bu tagidan shu namni betonga yurmasligi uchun mana salapan solib qilingan. 4 talik armatura tashlanib, 60 ga 30 padushka qo'yamiz va tepasiga lentishni 40 ga 2 metr qilib lentishni qo'yiladi. Imkoni bo'lsa shu katlaman kavlanganda 1 metr zazor qo'yib qo'ysanglar, yonboshdan gidroizolyatsiya qilgani osonroq bo'ladi. Shu katlaman kavlayotganda kattaroq kavlatish kerak, yoniga tushib bemalol ish qilish uchun. Bunaqa dam chiqib ketadigan joylarda shu polni gidroizolyatsiya qilish baribir shart bo'ladi. Bo'lmasa betonga suv sizib qilgan remontini podvalni ichini qorong'ini chiqarib tashlaydi va podvalni ichiga suv to'lib qolaveradi. Bu yerda mana salapan solamiz. Undan keyin uy egalari turpoq to'ldirib, yana steyashka qilib, buni suv chiqmaydigan qilib oladi. Rastvorlarimizni ko'rayotganlaridek meshalkada tayyorlab, vibratsiyalar solib chiroyli qo'yib beryapmiz. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Noldan boshlab beton quyish, g'ishurish, shuvoq, steyashka, desmakalonlar shunaqa korobka holatgacha bo'lgan holatda xizmatlar qilib beramiz. Hamma instrumentlarimiz bor, apalapkalar, arava, mishalka deganda instrumentlar hammasi o'zimiz bilan birga boradi. Xizmatlarimiz asosan Andijon viloyati Izboskan bo'ylab bo'ladi. Shu Izboskanga yaqin joylarga borib xizmat qilib beraveramiz. Kanaldan yararlanishmanglar. Podpishka qilish uchun bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Hammalarga rahmat, sog' salomat bo'linglar.